Assalomu alaykum, hurmatli Xorazm Xiva kanalining obunachilari. Bugun yana kech bo'lishina qaramasdan sizlarga Shamohi parchanasidan MDF eshiklarning narxlarini tanishtirib o'tamiz. Bir yandan ketaveramiz, G'ulomja ustodlari ketdik esabda. Yine ustani izlari. Assalomu alaykum, usta. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ey, shukr. Omon keldingizmi? Ey, shukr, rahmat. Siz? O'zingiz og'a. Shukr, rahmat. Qayndi bir подписчик larga bir eshiklaringizni narx navolari va jani tanishtirib o'tsangiz. Bo'ladi, yaxshi. Qancha bir yandan boshlayvering, og'a. Bularni endi штапик li narsalar, endi bir yandan bo'lsa, yana bunda Bo'rtma variant deysiz. 90 210 размер da, 92 10 ava 0.8likdan laminat eshik. 8lik laminat. Ava штапик li arka elde штапик li arkası ham, bu ham штапик li arka tarafı. Gördünüz. Bo'rtma varianti, Börtma штапик li. штапик li bu ham. Bu ham штапик, aryan tarafı ham штапик, ikki ham tarafı ham. Xo'p. Şunu indi Banda yine aynalısı var. Yo, mana pulini aytib keting, pulini. He, bahalarını mı Ava, bahalarni ham ayting. Shunda bularni заказ bo'yicha sotilgan. Заказ bo'yicha. Lekin заказ a заготовка bu. Заказ a заготовка. Ava, sotiladigan eshik. Sotiladigan, xo'p. Ava, Necha so'm? sotiladigan eshik. Bularni 2 milliondan to'g'ri keladi bersa. 2 million. Ishi durishimi? Shu durushi kvadrati deb o'tiribmiz. Shu 2 milliondan ikki ham штапик li, yana bellarini oq краска sepilgan o'rta полоса laridan. 2 million so'mdan to'g'ri keladi buni. Доставка, установка si bor. Xiva Urganch bo'yicha доставка qurish ham ichida. Xiva Urganch bo'yicha, весь Xiva Urganch. Yana buni наличники va davarakini. Наличник korona ichida deysiz. Ichida, замок ham ichida. Замок i, наличник korona, доставка, установка si ichida. O'zi qaysini xohlasa, shuni men o'zim kiysamman pul olib qo'yib beraman. Ena zo'r Masalan, imkoniyat. o'zi tanlaydi замок ni, men pulini to'lab o'zim qo'yib beraman shu замок ni. Masalan, nima hozir qo'ysam buni. Manga yoqqani birovga yoqmasligi mumkin, da. Shu uyini o'zini ham ko'nglingdagini vach qo'yib olib borib beramiz. Lekin замок ni puli bizadan chiqadi, qo'yish установка lar bizadan chiqadi. Доставка si ham üzerimizdan. 2 million so'm pul olib bitadi. 2 million ishi Kullaplar durishimi? ham ava qalin kullapdan. Ya ипка si ham bor buni. Ava. Ипка dan emas, qalindan ajoyib kullapdan. Garantiyali. Garantiya beramiz. Xo'p, Bu bu eshikni. Aynalı variantı. Aynalı variant. Ava aynası imindin karşılı. Yani sirip berip paketlimizden bulan. Ava. Ha, karşılı ayna. Aynaları bular 2,5 million so'm puldan bo'ladi. 2,5 500 ming million. so'm ish aynasi uchun qo'shiladi-da. Ha, ava. Yangi aytgan gapim yana shu gap shu. Buna наличник koronasi ichida добор yo'q lekin arkasida добор i. Добор yo'q. Bu yuzi tarafini koronasi, наличники и замок i Замок. mendan bo'ladi. O'zini tanlagan, masalan, korona наличник ini ham tanlashi mumkin. Ma'qul oppoq bo'lsin yo ishining oltin цвет qo'shib ber deyishi mumkin. O'zini aytishi bo'yicha boshda eshiklar olib borib o'rnatamiz. Korona наличник larni ko'rsatamiz rasmini, замок lar rasmini ko'rsatamiz. Ana shundan 1-2 kun orasida qatib tursa buni пена lari, keyin aytgan vajini shuningdek deb tuzatib olib borib beramiz. Bu addinli boradi keyin izindan. Hem Ba'zi обой, uyini обой saboy etsalar, shundan keyin qo'ysam bo'laveradi-da u o'zini. Ha, to'g'ri, обой moslab qo'ysam bo'ladi. Bu narsa hozir durishi 2,5 million dedingiz, to'g'rimi? 2,5 million kvadrati anan ichidan tushsa tushadi. 90 210 bor. 92 10 kvadratini chiqarib olaverasiz Ava. bo'lib. 2 2,5 milliondan shu aynasi uchun 500 ming so'm плюс qo'shiladi bu. Ava. Endi yana yarmi eshiklar Yarmasi. 1.15 2.10 размер. 1.15 2.10. 1.15 1.18 keladi. Aha. Уда yana 1.10lik joyi ham amallab sig'dirsa bo'ladi, 1.20lik joyi ham bo'ladi-da. Ava. Bu aynalı variantı 3,5 million duruşu. 3,5 million Hava замок i, korona наличники içinde, olib borib Olib установка si borib установка si içinde. hammasi Hammasi. ichida. Xo'p. Duruşu 3,5 million. Bular 08 ga axir hammasi. Hammasi 08. Hammasi 08. Laminat, oq laminat qiyili 08 ham 08 ham чистый o'zi 07 yarim chiqib Ava, turibdi hozir. ava. Uni sifati yaxshi emas uni. Заказ a To'g'ri. bo'lmaydi u narsa. To'g'ri. 07 yarim degan vaji 08 ni чистый o'zi. Garantiyamiz bor vajlarimizga. Chakmoq garantiya berasiz. Masalan, ishini краска si bor, to'g'rimi? Ish краска si o'chib ketmasligini chakmoq garantiya. Masalan, 5-6 yil duradi shu vajlar. 5-6 yil garantiya, to'g'rimi? Ya 5-6 izg'arvaj bilan siyirsa o'chib ketadi, unday vajlar yo'q. Yuvib siyraversinlar. O'zim malimman chiqqan, ya bir yerdan olib sotib yo'qman. Bo'ldi. O'zim uzatgan vajim. Mana shuning uchun shunday garantiya beraman. 5-6 yilgacha garantiya. 5-6 Bir yeri yil masalan garantiya. qopib qiyshayadigan bo'lsa, ichini vaji izg'or bo'lib, korobkasi izg'or bo'lib, ya bir yeri qo'padigan bo'lsa, ya kraskasi qo'padigan bo'lsa, men javob beraman. 5-6 yilgacha Tamam. garantiyasi bor. Tamam, masalan, olacak adam ham yerdan cho'plab olmagan pulni. To'g'ri. To'g'ri. Olib turibdi. Yolg'on gap, ne aldamoq kerakmidi birovni? To'g'ri. Bular yine yanki ko'rganingiz, keyin bu ana paketdagi bu paket, yana paket yechilganidan tushiringiz. Ya paket yechilgan Ava, oxiri. paket endi paketlajak bo'lib turadi yozdim. Ana buni ham ko'rinishini cho'tkazib ko'rsa bo'ladi. Qayndi bir izg'ar trapga ketgan, shuni siyirib ko'rsataman kraskasini. Birlatdan o'zga Mana. Kraskasini hozir siyirib ko'rsatamiz, o'chami o'chmaymi shundan bilamiz yana. Suv. Qanasi yana trapkamiz siqing mana suv borligi ko'rinsin. Yo'q, ina. Yana suv bor. Suv bor. Qayndi siyiring mana Men o'zim kraskasini. siyraverayim yo o'zingiz? Siyiring. Yo'q, o'zingiz siyravering Sen yana. ko'ring. Yana. Siyiring. Qayta asradi bu izg'or desa. Ina. Yalpildab qoraveradi bu. Hech qanday masalan ina bosib siyirib turmasa, sen eshitib turibmisan. Ha, yana. Halol, любойni masalan ko'rib birini siyirdi deb o'ylamasinglar. Halol. Izg'orlatdan ko'rdingiz suv chiqqan. Yana. Yana. Odamlar kerakli narsa shu-da, aynan ya izg'arlatdi degandan keyin o'chib ketmaymi deydi. Ha. Shundan joyidan qo'rqadi aynan. Bani laminat buni, bani Ha. yechakmidi buni? Ha. Banni siyirlasangiz ham banni ham siyraveraman, lekin kraska yana kraskasini ham garantiya. Umuman o'chmaydi. 5-6 yil garantiya beraman o'zim dedilar, o'zim tomonimdan dedilar. Buni yana ham bir yeri bor. Masalan, ichi полный karkas bo'lgan narsa. Aha. Ya ichine ya korobka tuxum boshqa balo-batar Ha. Bu полный ko'raverasiz. Buni ko'targan vaqtimiz odam biladi og'ir. Og'irligidan Ikki odam bilan bilinadi. ko'tarasizlar. Bir odam Ha. ko'tarilmaydi, bu og'ir narsa. Bu ichi. Ham ichlari полный karkas bo'lgan reykalar. Reykadan. Reyka. Taxtadan-da. Bemalol kelib o'zingiz ham tekshirib ko'rishingiz mumkin. Xohlasangizlar video ishonmasangizlar kelib o'zingiz tekshirib ko'ringlar. Manzil Shamoqlum Parchanasida. Parchanasi. Parchanasida. Adresi kim edi? G'ulomjon aka. G'ulomjon usta ayna. Nomerlarini qoldiramiz pastda, agar qiziq bo'lsa, halol eshiklaringizni zakaz ham ishlaydilar. Halol eshiklaringizni zakaz berishingiz mumkin. O'zingiz borib o'lchab, hamma narsasini o'zingiz aytib berasiz. Borib o'lchash hammasi ichida bo'ladi. Masalan, Hamma narsa telefon ichida. qilsalar, biza borib o'lchaymiz, aytganimizda pul so'ramiz. Shu borib o'lchimiz, uy egasi bilan rozilashib, keyin kelib tuzatamiz vajni. Masalan, borgandan keyin yakmin qoldi, undim bo'ldi, mundim bo'ldi, ya qimmat ko'rishi mumkin ko'p odam, qimmat ko'rib turib отказ etishi mumkin. Unda ham ketaveramiz bu. Masalan, pul qo'sh deganima, ketganima pul so'ramiz masalan. Shu hamma narsasi shu eshikni pulini ichida bo'ladi. Borib tushuntirib, shu aytamiz, shunday bo'ladi, shunday bo'ladi deb aytamiz. Yana bunda telefon nomerlarini qo'ydik. Asa ustoz sizga rahmat Yaxshi, katta ekan. siz ham katta rahmat, ishlaringizda muvaffaqiyat ilohim, ishlaringiz kelishaveray. Rahmat asa sizdan ustoz.